2020-yilning 24-noyabrda Xiaomi korporatsiyasi quvvati 5 kunga yetadi deb da'vo qilgan nostandart smartfoni Poco M3 modelini taqdim etgan edi. Yaqinda 2021-yilning 19-may kuni esa Poco brendi uning 5-avlod yo'llar aloqa standartini qo'llovchi Pro versiyasini namoyish qildi. Demak, assalomu alaykum Ustech kanalining qadrli muxlislari. Bugungi videoda Poco M3 Pro 5G smartfonning texnik xususiyatlari va narxlari haqida ma'lumot beramiz. Videoni boshlashdan oldin har doimgidek video yoqsa like, yoqmasa dislike bosishingizni va kanalimizga obuna bo'lishingizni so'rab qolamiz. Chunki bizning kanalda texnologiyalar olamidagi eng so'nggi yangiliklarni birinchilar qatorida kuzatib borishingiz mumkin. Tayyormisiz? Qani bo'lmasam, boshladik. Shunday qilib, Poco M3 Pro 5G modeli ushbu brendning xalqaro bozorga chiqqan va Xiaomi yoki Redmi brendi smartfonlarining kloni bo'lmagan birinchi telefondir. Lekin bu betakrorlik faqatgina dizayniga tegishli. Texnik xususiyatlariga qaraganda u Redmi Note 10 5G modeli bilan deyarli bir xil. Poco M3 Pro 5G diagonalga 6.5 dyumlik LCD ekran bilan jihozlangan va unda tasvir aniqligi Full HD Plus formatida. Displeyning kadr yangilanish shastotasi moslashuvchan bo'lib, aks ettirilayotgan kontentga bog'liq holda maksimal 90 Hz-gacha o'zgara oladi. Smartfon 8 yadroli Dimensity 700 protsessor bazasida ishlaydi. Aytish kerakki, Poco M3 Pro 5G mazkur brendning MediaTek chipli ilk modelidir. Tezkor va doimiy xotira konfigurasiyasiga ko'ra uni 2 xil 464 hamda 6128 GB'lik modifikatsiyalarda chiqarishadi. AnTuTu benchmarkida bu smartfon 329072 ballik natija ko'rsatgan. Ishlab chiqaruvchi bu smartfonning muhim jihatlaridan biri sifatida 1 TB hajmli microSD kartaga qo'yish imkonini aytib o'tgan. Smartfonning bosh kamerasi 3 modulli 48 megapikselli asosiy sensor, portret va makro rejimlarda suratga olish uchun esa har biri 2 megapikseldan bo'lgan datchiklar. Unda siyomkining tungi rejim ham mavjud. Displeyning tirqishiga esa 8 megapikselli selfie kamera sensori joylangan. Poco M3 Pro 5G avtonomligi uchun 5000 mAh akkumulyator mas'ul. Kompaniyaning ta'kidlashicha, uning bitta quvvati smartfonning 2 kun ishlashiga yetadi. Garchi telefonda 18 wattlik tezkor quvvatlash texnologiyasi qo'llangan bo'lsa-da, undagi qadoq jamlanmasiga 22,5 wattlik zaryadlagich adapteri kiritilgan. Poco M3 Pro'ning to'liq texnik xususiyatlari quyidagicha. Display LCD 6.5 dyumlik 2400 ga 1080 pikselli 90 Hz'li. Displeyni esa Gorilla Glass 3 himoya shishasi himoyalab turadi. Protsessor MediaTek Dimensity 700 chipi. Grafika uchun Mali G57 grafik protsessori javobgar. Tezkor xotira 4 va 6 GB'li LPDDR4X toifali. Doimiy xotira 64 va 128 GB'li UFS 2.2 toifali. Akkumulyator 5000 mAh 18 wattlik tezkor quvvatlash texnologiyasiga ega. Bosh kamerasi 48 megapikselli 1.8 diafragmali, 2 megapikselli makro obyektiv va 2 megapikselli chuqurlik sensori. Old kamerasi 8 megapikselli 2 diafragmali. Xavfsizlik tizimlaridan korpusning yon qirrasida barmoq izi skaneri joylashgan. Simsiz aloqa tizimlaridan Dual 5G, Wi-Fi, Bluetooth 5.1, GPS, NFC va infraqizil port. Simli aloqa tizimlaridan USB Type-C porti va 3.5 mm'lik audio jack. Smartfon korpusi o'lchami tomonlari 161:8x75:3, qalinligi 8.9 mm, vazni esa 190 g. Ushbu suratda yangi smartfonning asosiy jihatlarini o'tgan yilgi Poco M3 modeliniki bilan taqqoslab ko'ramiz. Poco M3 Pro 5G modeli uchun xotira konfigurasiyasiga ko'ra quyidagicha narxlar belgilangan. 464 GB'lik 179 euro, 6128 GB'lik esa 199 euro. Uning savdosi 20-maydan boshlangan va smartfonni to 22 maygacha 20 eurolik chegirma bilan tegishlicha 159 va 179 euro evaziga xarid qilish mumkin. Shu bilan bugungi videoyimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqsa like, yoqmasa dislike bosing. Ushbu smartfon haqidagi fikrlaringiz, savollaringiz va
izohlaringiz bo'lsa, albatta kommentariyada yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, omon bo'ling.